Assalomu alaykum, Avto bozor obunachilari, hamda YouTube kuzatuvchilari. Andijon mashina bozoridan Cobalt yo'mkasini boshladik. Xudo xolosa bu qismga Cobalt'larni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Hozirda ko'rsatadigan mashinamiz 20-yil ishlab chiqarilgan 148 000 probelik Cobalt. Egalari video avvalda bu mashinani kraskalari toza, xarajat chiqimi yo'q deb aytib o'tishyapti. Endi bir qator oladi odamlar tekshirib yoki tekshirtirib olib orasida. Mashinani anezlari mana ko'rganingizdek, kontsener, metan gazi hammasi joy-joyida. 148 000 probeyda. Mashina 4-chi payisi avtomat korobka. Mana balonlari ham yaxshi yangi holatda ekan. Orqasidan ham yengil ko'ramiz. To'rlar balon ham bir xil yangi holatda. Va orqadan umumiy ko'rinish mashinani. Hozir salonlarni ham yengil o'tib ko'ramiz. Bo'ldi. 11 yarim ming kami bor kelishiladi. Avtomat. Buni yurgan 142 ming ekamiz, 148 deyapmiz. Aka buni bemagan zatchi bo'ladimi? Yo'q, aka bozor qilishmadi to'g'ri. Bari yo'q ekan-a? Yo'q. Ha, buni xarajat chiqim yo'q deyapsiz. Olim minoradan holatda deyapsiz. Olim minoradan. Faqat naqqa savdo qilasizmi yoki barter variantga bera olasizmi? Barterga ko'ramiz. Damas, Cobalt bo'lsa gaplasha olamiz. Undan uyog'iga tushunmayman to'g'risi. Nomeringizni bering. 97-li. 006. 78 telefon qilib bog'lana olasizlar. Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan mashinamiz Cobalt 2015-yil ishlab chiqarilgan 204 000 probelik mashina, 2-chi pozitsiya. Narxlarni ham video avvaldan aytib qo'yamiz. $8200 kami bor kelishiladi. Hozir sizlarga yo'lani ko'rsatamiz. ABS, metan gaz, kontsener hammasi bor. Motor haydovchi zo'rmaki xarajat yo'qmi? Xarajat chiqim yo'q. Xo'p, mashinani kraskasini so'raganlarga UHBT'da endi yengil nimasi bor deb aytib o'tyapti. Hali ichiga o'tmagan deb video avvalda egasi ma'lumot beryapti bizga. Va salondan o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Balonlar. Mana shu mashinaga $8200 so'ralyapti. Albatta kelishiladigan, savdolashiladigan joyi bor. Mabodo sizlarga mashina ma'qul kelib qolsa, telefon raqamlari 94li 977 0045 raqamiga telefon qilib bog'lana olasizlar. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 23 ga 24 yuzayotgan Cobalt. Hozir shuni sizlarga narx-navolarini tanishtirib o'tamiz. Ma'qul kelib qolsa, egalariga telefon qilib bog'lana olasizlar. Mashina radnoy, diska balonda, mexanika korobka e'tibor bersanglar, mexanika 9170 km urgan. Mashina chexol polik qo'yibdi. Mana. Orqasidan ko'ringlar buni. Xo'p, hozir mana shu mexanika Cobalt'ning narxini bilamiz. Nech pul to'lovi? Oylikda $230 mi? Toza aka bu? Toza. Narxi nech pul? 95 12.5 kami bor kelishiladi. Telefon raqamini berib qo'yaylik. 93li. 247. 42 raqamlarga telefon qilib, egalarining o'zlaridan to'liqroq ma'lumot olsalaringiz bo'ladi. Andijondan keyingi ko'rsatadigan mashinamiz ham mexanika Cobalt, 20-yil ishlab chiqarilgan 108 000 probeda deb aytib o'tyapti egalari. Gazi 4-chi paketda propan ekan. ABS kontsenerlari bor. Aka, motor haydovi yaxshi. Xarajat chiqim yo'qmi? Yo'q. Kraska qayerlarida? Kraska yo'q, toza. Kraska toza. Necha pul so'rayapsiz bunga aka? 11 ming. 11 ming kami bor, kelishiladi. Xo'p, balonlari yaxshi holatda ekan, yangi holatda charm qo'y balon. Saloni 108 271 km turgan Cobalt. Egalaridanmi bu? Ha, dehqonchilik ekan egalariga. 48 ta propan gaziz? Yo'q, 65 ta. Kattadan ekan-da hali endi. Bu yerda rektovkasi bor ekan. Toza deysiz-a kraskani? Kraska toza. Rektovka bor faqat. Rektovka oldida bor, kapot. Oldida. Mana kosmetika bor. Ha, kosmetika. Xo'p, necha pul dedingiz narxini aka? 11 ming. 11 ming kami bor kelishiladi. Kelishadi. Surovmasa necha pulga bermayapsiz mana shu mashinani bugun? 10200 qilishadi. 10200 ga bermayapsiz. Oldi yursa beraverasiz, xohlasa. Oldi yursa beraverasiz. Telefon raqamingizni ayting. 94li. 664. 664. 8270. 8270. 2 ga telefon qilish orsinmi? Qilishsin. Bozoringiz bo'lsin. Xo'p, aytaman. 4. Navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz avtomat Cobalt, egalari 23 deyishyapti. 1.5 ming. 3800 kami bor.
1.5 ming yurgan 23-chi yilgi avtomat 4% Cobalt 13800 kami bor kelishlari. Yangi. Kam bormi? Bor, kami. Ko'ra olasiz, tog'a. Mana tog'lar, sveji harda 13 ming berishyapti. Bozor bu endi. Birkasi mana 23 ekan. Aka buni ishlasa qilinmayapti, radnoy holatda ham yo'q, zavodskoy. 13800 kelishlari. Faqat naqam savdosi yo'q, barter variantga ham bera olasizlarmi? Mashinasiga qarab kelishadi. Mashinasiga qarab kelishadi. Telefon raqami ayting. 90li. 381 0105. 0105 ga telefon qilarsizmi? Bozoringiz bersin. Bu ham sizdanmi? 24mi bu? 24. Avtomat. Ham yo'q bu oradan. Nech pul bunisi? 13800. Bu ham 13800. Bu arzo, arzoroq yuradi bu. 0. 0 probeyda bu. Bunga ham mashina nomerga telefon qilaradi. Bozoringiz bersin. Alo. Aleyküm assalom. Juma vaqti bo'lib qoldi shekilli. Hali bor. Nechchi bo'ldi? 1.5. Haqsi qila olamiz. Ha, qila olamiz. Qadasiz? Asadiy harda o'tdi joyda. Ha, bo'ldi. Menga ham ikkita qo'ydirib qo'ying. Andijondan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2014 mida aka bu? 15-chi yilgi Cobalt. Xo'p. Abuzi konditsioneri, metan gazi bor, yurgan 300 mingdan oshiroq yurgan Cobalt. Kirasi qayerlarda deysiz aka? Oldi kirilli, orqa kirillida bor. Ikkita detalda. Kapot uchida bor. Direktorkadan o'zini sep. Xarajat chiqimi yo'q aka? Motor xadovlari yaxshimi? Xarajat chiqimi yo'q deyilyapti. Mashina 2-chi pozitsiyami, 3-chi pozitsiyami bu? 2-chi pozitsiya. 300 mi yürüyen? Bana arkalar. Krasyalarını ayıtıp öttük. Nomerlerini ayıtıp öttük. Eğer maşasılarına makul kesin olsun. Telefon rakamlarından bir aramızı benim ona telefon kılıp bağlanmış her zümkün bu oladı. Hop. Ayken arın ne için buldu yazsın bunu? 82'de ötberi olan mı? 82 kamıkı berladı. Telefon rakamı verin kızık kallayı. 91'li. 603. 37-11. 37-11'ye telefon kılışarsın mı? Bozoringiz bersin. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2018-yil ishlab chiqarilgan Cobalt zavodskoy Ravon eksportni variant deb aytib o'tyapti egalari. Hozirlar bilan birgalikda ko'rib tanishtiramiz. Pultini bosib yuboring. Xo'p, salonda mashinani yurgani 162505 km yurgan avtomat. Cobalt. Bir yorulanı hep görüyoruz. Peki kirasiyas kayıtlarda bunu? Kirasiyasında kendimiz de ciddi var. Kim orada kirayla orada içeceğiz. İkide detallar mı? İkide detallar, az yine. Motor kadar o yakışı mı ki? Motor kadar o yakışı, hiç bir dakika rast kutu yok. Harca çıkım yok ha? Yok, bir iş getir ya. Sorunç paketinde metan gazı bu. Aha. Neyse bu soru yapsak ya bunu? 10.5 mi az yine ötü veremiz. 10.5 kamı var, kelişelerde. 162 mi yürgen kilometre. Harajat çıkmıyor diye yapıyoruz. Harajat çıkmıyor. Avtomat yoğun alıştırıp koyduğumuz, motorda yoğun alıştırıp koyduğumuz. Ama yok hocam da. ABS kendisine, ama yok hocam. Bana bozaram okurlap kaldı ki bir gün neç bile vermez bunu, neç bile kosta veriyoruz. 9800'ü veriyorum. 9800'ü vermez, oldu görse veriyoruz. 10.200'lere kadar sonra. Telefon rakamınızı verin. 94'li. 94'li. 568. 568. 87-97. 87-97'ye telefon kılışarsın mı? Telefon kılışarsın. Bazarızı versin. Evet. Neçek bu neydi? Andijon mashina bozoridan Nexia 3-19 yılı işlep çıkarılgan mashina. Etibar verildi. Hop, çarım koymuş o balon. Pult. Yürgen kança bu oldu ki bunu? 110 mi yürüyen 19. yılı neyse 3. İtibar verip karasıyla maşinada abizli metan gazı kendisinin hamiyası var. Ve şunki kılın yanıken kaputları geçer. Güde ağır. Pultu bu. İçilileri. Şunki hamiyası. Tomu geçer şunki iken. Ve salonları. Multimedyali rol, radnoy magnetofon. Gazları. Peki bunu kirasiyası kanaka? Nasıl bak?
Qayerda petno? Bitta mana shu. Mayit bilan nariga. Krilo. Narada ham bormi qa joyda? Kapot ochilganmi? Kapot uchidachi. Yo, kapot uchida. Hech tegizib qo'ygan. Yo'q. Krilo ham toza. Toza. Necha pul so'rayapsiz aka bu mashinaga? 9000 so'rayapsiz. Kelishadigan joyi bor. Bozor necha pul beryapti? 87. 87 bermayapsiz. Ush pishpobdi 9 so'rayapsiz aka. Telefon raqami bering. 94-lik 436 48. 48-ga telefon qilish orsinmi? Bo'lsin. Bozorga bersa. O'z nomingizdami? Ha, hujjatda muammo yo'q. Yo'q. Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2011-yil ishlab chiqarilgan Spark. Xo'p, mashinada yangi balon e'tibor berasizlar. Yumshoq balon-a bu? Necha diskes? 15 diska balon. Saloniga e'tibor bersa, bu zavodchi qizilmi shu yerlari? Qilingan ekan. Navrot qilingan Spark chehullarga e'tibor berasizlar. Xullas 3-chi pozitsiya. Demak, abezi bo'lar ekan-da? Abezi bor. 2011 bunaqa yildagi Karelski Sparklarda abezi bo'lmaydi odatda mexanikasi. 3-chi pozitsiyasida bo'ladi ekan. Yuqorida shoxlari va orqadan ko'rinishi 65 tali metan gazi. Xarajat chiqim yo'q mashinada? Yo'q, aka. Xo'p, kraskalar qayerlarida? Masjidda bor. Pasada, aslında silin yani sebil. Maşın pasada. Pasada, başka cayda. Yürgen ne kança dediniz? Yürgen 449 mi? 449 mi yürgen maşını? Kereski motor, metangaz, abezi, kanseneri, ham yoku bu. Harajat çıkım yok. Evet. Neç bu soruyorsun maşınaki? Maşınaki 5700. 5700, kamı bor kelisi kadar. Bazar neç bu verildi? 5 verildi. 5'e verilmez. 6 görse verersin. Telefon rakamı ne? 90'lı. 90'lı. 207. 207. 37-35. 37-35 telefon kılışı var. Bozarcı görsün. Hakkı rahmet geldi. Andijon mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi mashinamiz Nexia 2 qorasidan 2013 yil ishlab chiqarilgan mashina. Ko'rib turganlaringizdek mehr berib chiroyli holatga keltirilgan mashina. Mana konditsionerlari, ko'rib turganlaringizdek metan gazlari bor ekan. Girkasi 2013. 200 mingdan oshiroq yurgan mashina. 289 ming yurgan. Konditsionerlari bor. Motor hadovi yaxshimi? Xarajat chiqim yo'qmi? Yo'q, aka, umuman chiqim yo'q. Demak, xarajat yo'q deyapti. 4 ta yangi balon qo'yilgan va salon qismlari 4 ta elektron, konditsionerlik, o'sha motor ham son stramblor deb qo'ydi, shunaqa shumka qo'ygan. Son evro. Son lyuks konditsioner. Mana orqada 100 ta metan gazlari. Polni pollari aytib o'tilgandek shumka bo'lgan ekan eshiklari. Buni kraskasini so'raganlarga ikkita eshigida petnochasi bor ekan. Shapaladik. Mana shu yerda. Mana kichkinagina petnochasi bor. Bo'ldi. Qolgan joylari toza radnoy. Nech foyda qilamiz qolgan yer? Aha. Nech pulga kelishib beraverasiz endi bu mashinani? 58 dan jinda o'tib beramiz. 5800 dan o'tib beriladigan joy bor. O'tib beramiz. Siromasa bermagan zat qo'ysak bo'ladimi? 53 sug'da qilishyapti. 5300 ga bermayapsiz. Oldi yursa berasiz xolosa. Xudo xolosa. Telefon raqamingizni bering qiziquvchilarga. 90lik. 770. 86-65. 86-65 ga telefon qilish orsin. Bozoringiz bo'lsa. Hado o'ta a'lo. Aha. Demak, xarajat chiqim yo'q holatda. Yo'q, yo'q, umuman chiqmaydi. Motor asoslari yo'q. Balora. Pul topar mashina ishki bozoriga Andijon mashina bozoridan 3 tasi birda 3 ta 3 xil Kia Carnival. Bu mashinani bilganlar biladi deganda o'sha odam tashiga ham yuk tashiga ham ketaveradi hali joni pishar mashinalardan. Aka, bularning yillari qanaqa? 2007, 2006. Bunimiz dizelda yuradi. Unimiz dizel dizelga metan qo'yilgan 180 tali. Nariga mashinamiz propan motor, benzin ham yuradi. Demak, motorlarni boshqasini rangini ham tanlash imkoniyati bor sizlarda albatta. Bularning hammasini texnik holat sozim aka minishga tayyormi? Kelib tanlab ko'niga tushgandan keyin minisa bo'ldi. Xudo xolasa xarajat dokumentdan boshqa xarajati yo'q mashinalarda. Dokumentlari hammasi o'zimizda, generalniklar bor, nomimizda, aslaqa mashinalar. Behajob. Narxlari necha puldan aka bularning? Aka, mashinamiz 10 ming, narigimiz ham 10 ming, narigimiz 12,5 ming. Vodiyli bo'lsa 5 ming puli bilan kelsa tanlab ketaveradi. Demak, mana shu uchala mashina ham 5 ming dollar puli bilan kelgan ishonchli insonlar bo'ladigan bo'lsa, bo'lib to'lash sharti bilan kelishilgan muddatga beriladi. Mabodo mashina sizlarni qiziqtirsa, mana shu raqamlarga telefon qilib bog'lanaverasizlar. 91 kodi bilan 483 3383. Mashinani hozir yengil sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Bular dizelning balonlari yaxshi va saloni avtomat korobka e'tibor berasizlar. Probeg 332 ming, yuqorida lyuklari va orqadan ko'rinishi
Şu Damas singari 3 qator bo'ladi, lekin bunda o'tirib ketgan odam ancha qulay. Ko'rib turganlar, kapitanskiy o'rinda deydim shunaqa. Mana e'tibor bersanglar, oksidinalariga hammasi mana shunaqa. Bular ashi kaltasidan deylar, shunaqasimi? Kaltasi. Kaltasidan. Mana ashini full, eng fulli mashin. Qorasi mana fulli deyilyapti, narxi ham o'ziga yarasha aytildi. Bu mashina benzinli ekan, bunisi benzinda. Propan. I propan gaz ham qo'yilgan. Mana elektropaketlar ishlab turibdi va chexollari koja. E'tibor berib qarasanglar, kojinli chexol va oldi tarafdan ko'rinishi avtomat karobka va bir qancha funksiyalari bor. Har bitta funksiyasiga to'xtalib o'tirmaymiz biz endi mana. Eshiklarni ham mana shu oynani afshkasidan, mana shu yerdan o'zingizga moslab nima qilsangiz bo'ladi. Va orqasidan ko'rinishi mashinani. Orqa ham elektropaket mana avtomatik ko'tarilib ochiladi va bu yerda uchala qator o'rindiqlari. Gazi tagidami propan nechtalik qo'yilgan? Yo, o'zini bakida bu. Zavodskoy. Zavodskoy o'sha. O'zini bakiga benzin aniqqa alohida bak qilingan. Bunga metanani qo'ysa bo'ladi. Zavod tomonidan o'zi propan gaz bilan jihozlanib chiqqan o'sha propan motor karnevallardan. Tushunarli. Agar endi O'zbekistonda o'zi metan muammo o'tirdi, tayyor propanni yuraveradi. Agar qo'yib olaman desiz ham joylari bor. Metan, benzin yuraveradi. Hammasi yuraveradi. Demak, narxlarni aytib o'tdik, nomerlarini aytib o'tdik. Mashina sizlarni qiziqtirsa, bemalol mana shu ekrandagi telefon raqamlariga telefon qilib bog'lana olasizlar. 2 dollar bera olaman deyapti. Mendan nima ketdi deyapti. Pul topar mashinalardan Labo 98-yil ishlab chiqarilgan mashina ko'rishingiz mumkin. Mashinada gazi qanaqa buni aka? Propan benzin. Propan benzin. Qaraqda funksiyalari turibdi. Bu naqa qilingan ekan? Nima deydi bu? Bort xolodilnik sifat deydi. Nima deydi buni? Izotermik butka. Izotermik butka qilingan. 98-yilgi mashina bu Damas yasalganmi yo koreyskiymi bu? Damas Labo. Motor xadovoylari zo'rmi aka buni? Motor xadovoylari zo'r. Qarada chiqim yo'qmi? Yo'q. Olim minoradagi holatda. Ha, ramalar ham uchlikni qilinganmi? Most ovozi yo'qmi? Most ovozi yo'q. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 5000 kam bor. 5000 kami bor kelishiladi. Bozor nech pul beradi? Nech pul bermayapsiz? 3700 qilishda beraman. 3700 ga bermaysiz. Oldi yursa berasiz. Ha, oldi yursa beramiz. 3000 puli borgan variant ham beraveramiz. 3000 puli bor insonlarga kelishilgan muddatga mashina berilaveradi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 95-lik 955 82 32 telefon qo'sha olasizmi? Yana bittasini yoza olasiz. Agar bunga tushunmasangiz 93-lik 273 1503 ga telefon qilib bog'lana olasizlar. Mashinani sizlar yengil aylantirib ko'rsatib qo'yaman. Bu o'sha Damas Labo qilingan variantda. Hozir aka mana shu yerda ko'raylikchi. Bu anaqa tent deydimi? Nima izotermik deydimi? Ja ko'pam men bunaqa mashinalarda hali birdikida abzor qilmagan uchun tushunmadim. Egalar iltimoslagan uchun ko'rsatib qo'yibman. Tashqarini ko'rdinglar va ichkarisida mana bunaqa taxta fanderi qoplamasi bor ekan. Demak, kimga agar shunaqa narxda 3000 dollar bilan shunaqa pul topar mashina kerak bo'lsa, nomerlarini aytib o'tdik, telefon qilib bog'lana olasizlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 22-yilgi Labo kuzib bosilgan. O'zi aslida 20-yil, a? Qancha? 2000-yil ishlab chiqarilgan Labo. Buni aka Zavodskoy Labo mi? Zavodskoy Labo. Ko'rishingiz mumkin, hozir Damas ham kesib Labo qilishyapti. Bu o'zi Renault Labo, faqat kuzupi 22 bosilgan ekan. Aka, xarajat chiqim yo'q mashinada? Yo'q. Most ovozi yo'qmi? Most sal ovozi bor. Motor korobka zo'r. Motor korobka yaxshi. Gazi metan ekan, 65 tali metan gaz. Xo'p, turnika qoplamalari va bunaqa rezinkalari. Xullas, mashina pul topishga tayyor ekan. Xarajat chiqib qilib o'tirmaysiz ekan. Necha pul so'rayapsiz mashinaga? 6000dan yotib beramiz. 6000 kami bor kelishiladi. Faqat naqd ham yo barter variant kelishib beraverasizmi? Naqdga. Telefon nomer bering qiziqqanlarga. 97. 97lik 973 0233 0233 ga telefon qilish orasizmi? Bozor necha pul beryapti aka? Bozor 5000 beryapti. 5000 ga bermayapsiz. Tepasida berasiz. Bozoringiz bo'lsin.